Chiqib kelgandan keyin qilishadi bitta qo'l. Chiqmaysiz, dam olib turgan bo'lasiz. Rosa charchab kelgan paytimda qilishadi. Ne hamma narsa ko'rsa dedi. Faqat gazim bor. Shu ertaga deyapman, erta gaz bo'lmaydi. Propan yurasiz. Ne bo'p benzin yuradi. Chap qo'lim bor-ku, oyog'im. Durganda shuni yo'q. Bilaman. Nega? Hech qanday. Boshqa gap gapirmadim. Bugunda zo'r bo'ladi. Ha, yuvosh yuraman. Ko'l bu, Shular yuraverganki, bor ekan. Zo'r qo'shiq bo'lyapti. Ha? Men mana shuni men o'g'il bola aytgan deb o'ylayman, boshida mana shu qo'shiqni. O'zi avtomobil qizartgan ekan. O'g'il bola o'zi o'xshaydi. Yur. O'chirgandan keyin shapat qarsak ranjimani qilar ekan. Tushunami? Hozir sen dedingiz-ku. Telefonni kamerasini o'chirsak, qarsaydish anjumani qilib beraman dedingiz. Lavz lavzmi? Boshlandi. Qish kelyapti-da, cho'ta ko'ryapsiz, oyog'ida kelyapti. Hozir sekin uni turib mush bilan o'siladi. Kalta yeraman ki. Mashiga uring faqat men tomonga, ikkita yelkaga ursa mayli, roziman. Basharak urmayman. Gavdan bugan kuchim yo'q. Va men urushga umuman yo'qman. Eshitmaysanmi? Siz noto'g'ri gapirdingiz, o'shancha aytganman. Sen bunday olasan. Oxirgi bugun meni urmoqchi bo'lyaptilar. Ertaga xudo xohlasa bitta kaltani yesam yengil, qo'y go'shti, mol go'shtidan o'tirib sekin ovqatlanib ayiradi. Butun oyliklar mana shu yerda o'tib ketadi. Hech qayerga uni qarz ham bermaysiz magazinga, menga tashlayverasiz. Mana shu burchakda o'zimga joy qo'yib olaman, yengil. Kalonka 2 barobar qimmatlaydi. Ana qo'li qisyaptilar, o'zi boshlandi.